20-100 yillikda o'zbek adabiyoti o'z taraqqiyotining yangi bosqichiga ko'tarildi. O'tgan asrning birinchi yarmidagi badiiy tafakkur rivoji jahon adabiy jarayoni tamoyillariga asoslangan realistik yo'nalish suratlarining jadallashgani bilan ajralib turadi. Bu davrning iste'dodli yosh ijodkorlari asosiy e'tiborni shaxs va jamiyat tahliliga qaratdilar va davr ruhiga javob beradigan ijtimoiy mazmundor, dolzarb asarlar yaratdilar. Ular o'z ijodi bilan o'zbek adabiyotini ancha yangi sifat bosqichiga ko'tardilar. Milliy adabiyotni yorqin va rang-barang asarlar bilan boyitdilar. Yangi poetik maktab an'analarini boshlab berdilar. Ana shunday ijodkorlardan biri ajoyib shoir Mirtemir edi. U G'afur G'ulom, Oybek, Hamid Olimjon kabi yetuk so'z ustalari bilan bir safda turib ijod qildi. Mirtemir ham milliy qadriyatlarimiz, milliy adabiyotimizga o'zining munosib hissasini qo'shdi. Uning qator asarlari mumtozlik darajasiga ko'tarildi. Mana shoirning tiniq va jarangdor ovoziga quloq tutaylik. Qo'shiqlarim, siz uchun hijolatlik emasman. Siz o'tgan yo'llarimsiz, kechgan daryolarimsiz. Sizni men oltinga ham, kumushga ham bermasman. Siz mening tansiq g'aznam, ezgu dunyolarimsiz. Bu satrlar garchi o'tgan asrning 20-yillarida yozilgan bo'lsa-da, hamon o'z jarangi va jozibadorligini yo'qotgani yo'q. Haqiqiy so'z ustasi yaratgan asar hamisha ana shunday ohorli va maftunkor bo'ladi. O'zining qariyb yarim asrlik ijodiy faoliyati davomida Mirtemir turli she'riy janrlarda ajoyib benazir asarlar yaratib ulgurdi. Uning butun ijodi bu o'zbek shoirining ulkan iste'dodidan yorqin bir dalolat bo'lib, hali ko'p yillar jozibadorligini yo'qotmaydi va sevib o'qilaveradi. Aziz kitobxonlar, turkiy adabiyot durdonalari turkumidan o'rin olgan Mirtemirning saylanmasini o'qib, mana shunday badiiy olamga sayr qilishingizni tavsiya qilamiz.